Assalomu alaykum aziz do'stlar. Kecha mana Qurbon hayit bayramini nishonladik. Shu ulug' kunlarda turibmiz mana. Allohim shu bilmay qilgan gunohlarimizni o'zing kechirgiysan. Shunaqa bayramlarni ko'pini ko'rmoqlik nasib qilsin. Kelasi yil Xudo xolasa inshaalloh shu Qurbon hayitlariga sog'likda, omonlikda o'zing yetkazgiysan. Allohim o'zingga shukrona bildiramiz sog' omonligimiz uchun. Hurmatli do'stlar, kecha men bir kuzatuvchim bilan bir gaplashdim. To'g'ri, u inson qimorni tashlash, qimordan chiqish yo'llarida yuribdi hozirgi kunda. Ammo shu qimordan chiqayotganlar birdaniga tasha olmaydi. Bunga vaqt kerak, sabr kerak. To'g'ri, bu inson ham harakat qilmoqda, shu fikrni, ongini tozalashda, qimorni o'ynashdan, qimordan chiqishdan harakat yo'lida desa ham bo'ladi. Qurbon hayitidan bir kun oldin, o'tgan kuni bitta tanishiga 1,5 million qarz bermoqchi bo'lgan. To'g'ri, puli yetmagan, yonida 950 ming so'm puli bo'lgan. Shu yetmayotgan pulni inson nimalarni o'ylamaydi? Xayolida bir marta yana o'yna shu pulni 1,5 million qilaman deb 950 ming so'mni bukmekerlik kontorasiga to'ldiradi. Hisobiga to'ldiradi va o'ynashni boshlaydi. O'tar o'tmas, ko'p vaqtlarda o'tmas, bu pulni yutkazib qo'yadi. Vaholanki shu 950 ming so'mni pulni shu do'stiga, oshnasiga berib, to'g'ri tushuntirib, o'rtog'im, oshna, 1,5 million pul berishim kerak, hozir shu pulni olib tur, yana qolganini yetkazaman desa ham, u inson tushunadi. Ha, demak bunda harakat bor. Pulni bermoqchi degan fikr bo'ladi. Ammo biz ludamonlar, qimorvozlar nima qilamiz? To'xta, oldin o'xshagan, men qila olaman, bir marta o'ynayin deydi, shu bor pulni ham yutkazib yuboradi. Keyin shu boshlangan bitta noto'g'ri harakat yana izi orqasi qarzga ulanib ketadi. Chunki bizni fikrimiz shu yutkazilgan pulni qaytarib olaman deb yana kimdandir qarz olib qo'yishimiz mumkin. Yana nimadirlar qilib katta summa olib hisobni to'ldirib, yana o'ynab azartga kirib, bu summa katta bo'lib ketishi mumkin. Shuning uchun siz qarzingiz bor, qarzni bermoqchisiz. To'g'ri, insonning qo'liga pul tushsa, xayolida bir marta o'yna, shu pulni ko'paytiraman degan fikrlar bo'ladi. Bu menda ham bo'lgan, ko'pchilikda ham bo'ladi. Bizni fikrimiz ong ostimizdagi qimor, azart o'tirib qo'ygan. Shu fikrni ong ostimizni tozalamas ekanmiz, shu qimor ichida, stavka olamida, kazino olamida yuraveramiz. Shuning uchun vaqtida to'xtating. Fikrni, xayolni tozalashga harakat qiling. To'g'ri, bu qiyin, vaqt kerak, sabr kerak. Ammo biz shu ong ostimizni, xayolimizni to'g'rilamas ekanmiz, shu qimor olami ichida bo'lamiz. To'g'ri, men bir motivator yoki psixolog yoki bir trener emasman. Mendan maslahat so'rayapti. To'g'ri, men qo'limdan kelguncha maslahatni beraman. Ammo men o'z tajribamdan kelib chiqqan holda aytaman, yon atrofning yordami, kimdir sizni qarzlaringizni yopishi yoki kimdir sizga qanaqadir yordam qo'li cho'zishi, bu sizning qimorda yana davom etishga yo'lak va qimor ichida bo'lishingizga yordam bo'lib qoladi. Buni toki o'zingiz tushunib yetmas ekansiz, shu qimor ichida yuraverasiz. Faqatgina qimordan chiqishning yo'li bu tan olish. Tan olish deganda nimani tushunamiz? Shu qimor ichida siz o'ynayapsiz. O'ynashdan maqsadingiz nima? Nima xohlamoqdasiz? Shuni tushunib yetishingiz kerak. To'g'ri, siz balkim o'ynayotgan bo'lsangiz, katta summalar yutdingiz. Siz nima xohlamoqdasiz endi? Bu katta sizni summa yutgan saringiz sizni ani riskovat qilishingiz, pul sizga oddiy, katta summalar oddiy ko'rinib qoladi-da, ertaga yutkazib qo'ygandan keyin hamanda o'xshagan-ku deb bemalol qo'rqmasdan 50 million, 40 million, 100 million, 200 millionlab qarzlarni olib turib, hisobga to'ldirib, risk qilishdan qo'rqmaydigan bo'lib qolasiz. Chunki sizni ani plankangiz yuqori bo'lib qoladi. Siz chunki katta summalarni yutishni o'rgandingiz. Bu sizga oddiy holdek tuyuldi.
va siz bilar bilmas qarzdorlik botqoqiga kirasiz. Demak, hozir o'ynayotgan bo'lsangiz vaqtida to'xtating. Buni oxiri oqibat yomon fojia bilan tugashi mumkin. Yon atrofdagilar uzoqlashadi, oilangiz sizni tark qilishi mumkin. Shu katta summalarni o'ylab turib ko'zingizga hech narsa ko'rinmaydi. Mashinangizni zalogga qo'yib, hisobingizni to'ldirib yutkazib yuborishingiz mumkin. Uylarni yutkazib yuborgan insonlar bor. Vaqtida xulosa qiling, to'xtating. Qimordan chiqsa bo'ladi, chiqish yo'llari bor. Faqat bu o'zimizning qo'limizda. Tan oling, to'g'ri qaror qabul qiling, hayotingizni qutqaring. Video yoqqan bo'lsa like bosing. Kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiring. Sizda ham shunday vaziyatlar bo'lib turibmi? Qarzimni beraman deb yutkazib qo'yib va yana siz stress, o'yda yuribsiz. Telegram gruppamizga qo'shiling. O'z fikrlaringizni qoldiring. O'zingiz haqingizda yozing. Keyingi video siz haqingizda bo'lishi mumkin. Videolarimiz sifatli chiqishi uchun yangi video kameraga pul yig'moqdamiz. O'z hissangizni qo'shing. Ko'rishguncha.